Assalomu alaykum yurtdoshlar. Bugungi video vipuskim shunga bag'ishlanadiki, Firdaus haqida juda ko'pchilik biladi. Firdaus Sayfuddinov birinchi yordam bergan bo'lamiz. Bugungi kunga kelib sog'lom o'zini vatanida ota-onasi bilan baxtli hayot kechiryapti. Bugun video qilib yuboribdi Firdaus. Bundan juda ham boshim ko'kayapti. Rahmat. Birinchidan hammanglarga rahmat, shunchalik qo'llab-quvvatladinglar shu bolani. Onasi o'zini buyragini olib o'g'liga berdi. 1,200,000 rubl yig'ib berdik hammamiz bo'lib. Hamma video blogerlar, Nima gap, Uzbom TV, UzAuto Info, Shaha Dolimov, Behruz Brat, hamma kanallar bo'lib bir bo'lib, yana boshqa kanallar ham yordam berib shu Firdausga yordam berdik, shuncha mablag' yig'ib, mana bugungi kunga kelib Firdaus sog'lom hayot kechiryapti. Firdausga aytdim, o'zingizni YouTube kanalingizni oching, sizdaqa vaziyatga tushib qolgan odamlar juda ham ko'p. Bular ham sizni ko'rib, o'zini hayotda o'z o'rnini top ketsin deb kanal oching deydim. Kanal ochibdi, Firdaus Sayfuddinov deb YouTube'da yozsanglar, ssilkani opisaniyada ham qoldiraman, kirib ko'rishinglar mumkin. Hozir esa Firdausni videosini ko'ramiz. Hammanglar e'tiborlar uchun rahmat. Firdausga yana bir marta baxt, omad, saodat tilab qolamiz. Va endi do'stlar videoni ko'rib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Ruston Rahmonov kanalining obunachilari. Bugun sizlar uchun bag'ishlangan qisqa metrajli filmimni sizlarga taqdim qilaman. Albatta, buni ko'ring. Va fursatdan foydalangan holda Ruston Rahmonovga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Hammaga salom. Men ism Firdaus. Bugun sizlarga o'zimning ichki dunyomni ochmoqchiman. Bundan 4 yil avval buyraklarim butunlay o'z faoliyatini to'xtatdi. Tez-tez tobim qochib 4 marta reanimatsiyaga tushdim. Bu kasallik mendan hamma narsani tortib oldi. Bu kasallik bilan kurashish uchun yolg'iz Xudodan kuch va sabr so'radim. Sog'lom odamlarda yashashim uchun birdan bir yo'li buyrak ko'chirish operatsiyasi edi. Bu qimmat operatsiya esa faqat chet davlatlarda qilinadi. 4 yil davomida kechayu kunduz tuzalib ketarmikanman deb o'ylardim. Ozgina kuch kirdi deguncha sohil bo'ylab sayr qilardim va Xudodan shuni so'rardimki, saxiy odamlar meni qo'llab-quvvatlasin. Operatsiyam uchun mablag' yig'ilsin deb najot so'rardim. Iltijoyim chin yurakdan bo'lganligi uchunmi, yaratganni marhamati bilan internetga bergan e'lonlarimni hamma ko'ra boshladi. Hozirgacha ishongim kelmaydi. Operatsiya uchun yetarli mablag' juda qisqa vaqt ichida yig'ildi va operatsiya ham muvaffaqiyatli o'tdi. Shifokorlarning aytishicha, mening analiz javoblarim boshqa bemorlarga qaraganda a'lo darajada bo'lgan. Hozirgi kunda esa men o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Yaratganga behisob shukrlar bo'lsinki, yana oilam safidaman. Do'stlarim yonimda, eng muhimi onam sog'lomlar. Endi oldimga qo'ygan maqsadlarim juda ham ko'p. Ayniqsa kasal bo'lib yotgan vaqtlarimda agar sog'ayib ketsam, albatta xayriya fondini tashkil qilib, buyrak yetishmovchiligi bilan xastalangan bemorlarga yo'l yo'riqlar ko'rsatib, ularni ham yashashiga qiziqish uyg'otmoqchiman. Hozir esa men eng baland cho'qqidaman. Men baxtliman. Bu hayotda shuni tushundimki, nima bo'lishidan qat'iy nazar, hech qachon taslim bo'lmaslik. Dard berguvchi Allohim shifosini ham berar. Eng muhimi sabr do'stlar. Hozirgacha hol ahvolimni so'raganlarga, duo qilib shifo tilaganlarga, operatsiya uchun mablag' yig'ishda yordam ko'rsatib, befarq bo'lmagan odamlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Thank you.
Rustam Rahmonov. Aziz Firdaus, sizga ham kattakon rahmat. To'g'risi biz kutmagan edik bu video rolikni, lekin sizga har doimgidek sihat salomatlik tilab qolamiz. Qo'ldan kelgancha o'ylaymanki, sizga sababchi bo'lib qoldik. To'g'risi ko'nglim ko'tarildi. Albatta, sizni video rolikingizni o'zimizning kanalimizga qo'yib va kanalingizni biz uchun yordam bo'lish uchun reklama qilib beramiz. Ko'p odam obunachilar bo'ladi. Lekin aytib o'taman, yordam berishdan to'xtamang. Chunki Xudoim sizga yana bitta shans berdi. To'g'ri. Nima, to'g'ri yashashga intiling. Onangizni ehtiyot qiling, samin glavniy. Sizga ham rahmat, mana shuncha iliq gaplar. Firdaus, avvalom bu onangizni asrang. Endi sizlar onanglar bilan bitta odamsizlar. Sizga baxt, yaxshi kelin toping. Agar topolmasangiz, bizga ayting, biz sovg'a beramiz. Qisqasi, siz bizga endi ukasiz. Biz xursandmiz. Sizni mana shu bugun kelib yaxshi, chiroyli hayot qilayotganingizdan. Juda ham boshimiz ko'kka yetdi. Sizga baxt, omad, saodat tilab qolamiz. Va sizni mana shunaqa kasal, sizni mana shunday kasal bo'lib va boshqa yurtdoshlarimizdan shunaqa kasal bo'lganlarga siz bitta bir primer, bir nima desam bo'ladi, namunada. Namuna bo'ldingiz. Namunasiz. O'ylaymanki, hamma yurtdoshlarimiz sizni ko'radi, sizni tushunadi. Olg'a, faqat olg'a. Hayot uchun harakat qiling.